Suv qaranglar, suvi yoz kunida. Assalomu alaykum. Hozir yetib keldim mana Toshkent viloyatiga. Bu yerda hozir polvon ustonovka qilyapti. Mendan avvalroq kelgan kechasi. Biz polvonni darsasini ko'ramiz. Polvon? Hali o'rnatmabsan u? Ataylar meni kutibsan-a? Kelsa o'rnatamiz, deb-a? Hozir ishtaha bilan yetib keldim. O'rnatib bo'lgan bo'lsa kerak deb. Osongina yengil videoni olib qochaman deb tursam. Qaranglar, hali hech narsa yo'q. Ko'chkalar qo'yish kerak, eshik mana darvoza. Qandoq ham shunday holatda turibdi. Hozir uyg'onibsan-a? Ha? To'g'risini ayt, hozir uyg'ondingmi? Voy. Quyosh ham o'sha chiqibdi, mana pikka chiqibdi. Endi xudo xolisa, quyoshda javlon urib xizmatda qilamiz-da endi. Instrumentlarni tushiribdi. Xudo xolisa, mana shu xonadonimizga darvozadan o'rnatamiz.